Endi puli bor odamlar, deylik, ikkiga bo'lingan hozir. Kimlardir faqat Mercedes bilan BMWni tan oladi, a kimlardir Xitoy mashinalari hozir juda yuqori уровень da deydi. Sizda ikkalasi ham bor. Siz ikkalasini ham mingan odam sifatida qaysi biri yaxshiroq deb hisoblaysiz? BMWmi, Zeekrmi? Zeekr man uchun hozirgi kunda, mana 3 yildan beri haydasam, hamma taraflama komfort, ham qulay, ham прочность taraflama. Kimdir endi, manimcha, Mercedes, BMW deganda ularni ichki tuyg'usi bor, muhabbati bor brendga nisbatan. U, masalan, 10 yildan keyin ham, 20 yildan keyin ham yaxshi ko'radi bu avtorusimni yaxshi ko'radigan odamlar ko'pda, modellarini, brendlarini, boshqasini. Man bu narsaga unaqa katta qiziqishim yo'q, lekin o'sha Zeekr вообще топ hozirgi kunda. Hamma narsa bor, bu funksional Zeekrda bor. Funksional o'sha BMWda yoki Mercedesda bo'lsa, u 5 barobar qimmat bo'ladi. Zeekr yaxshiroq. Man uchun qulay, man uchun, man yaxshi. Zo'r.